Hilol ibn Umayya. Ozod va nomusli xotinlarga til tekkizib, ularni zino qilganlikda ayblashga, sharaflari ila o'ynashishga jur'at etganlar haqida Alloh taolo hukmini bildirdi. Bir xotinni zinoda ayblash uchun 4 ta guvoh keltirish shart qilindi. Agarda shunaqa da'vo bilan chiqqan erkak yoki xotin 4 ta guvoh topmasa, unda o'ziga 80 darra uriladigan va bundan bu yog'iga uning guvohligi qabul etilmaydigan bunaqa odamlar fosiq kishilar deb bilinadigan bo'ldi. Ammo bu masalaning nozik tomoni ham bor edi. Fikrli zehnlarga bu masalaning javobi qandaydir qorong'u bo'lib qoldi. Bir kuni Hazraj qabilasining ulug'i Sa'd ibn Uboda shu mavzuni ko'taradi. Ey Allohning payg'ambari, sizga oyat shunday tushirildimi? Deb so'radi. Rasululloh alayhissalom uning bu savolidan hayron bo'ldilar. Yonlaridagilarga o'girildilar. Ey Ansor, eshittilaringmi ulug'laringizning so'zlarini? Ichlaridan biri so'z qotdi. Ey Allohning payg'ambari, bu so'zi uchun uni ayblamang. Ishonmaganidan emas bu gapi. Biz bilamiz, Sa'd juda rashchi odam. Nuqul bokiralarga uylangani ham shundan. Eridan chiqqan xotinga uylanganini bir kimsa ko'rmagan, dedi. Sa'd ibn Ubodaning o'zi ham tushuntira boshladi. Ey Allohning payg'ambari, qasam ichaman, siz yetkazgan bu oyat haqdir va haqiqatni aytyapti. Yana qasam ichaman, uni Alloh tushirdi. Faqat meni bir narsa hayron qoldiryapti. Agar men zino yo'liga kirgan xotinni bir erkak bilan nojo'ya ish ustida tutib olsam, nima qilaman? Sizlar shunday turib turinglar, men tezda 4 ta guvoh topib kelaman, deya olmayman-ku axir. Men guvoh topib kelgunimcha, vallohi u odam allaqachon ishini bitirib ketgan bo'ladi. Sa'd ibn Ubodaning bu so'zlarida haqiqat ham yo'q emasdi. O'sha kunlari madinalik musulmonlardan Osim yuzi xomush tortgan Uvaymirni uchratib qoldi. Senga nima bo'ldi? G'am bosgan odamday yuribsan, dedi. Yuragim siqilib ketyapti, ey Osim, deb javob qildi Uvaymir. Yuragingni buncha siqayotgan narsa nima? Uvaymir yerga cho'kdi. Xuddi aytadigan so'zlarini tishlarining orasiga olib yorilayotganday jim edi. Gapir, ey Uvaymir, dardini aytmagan darmon topmaydi, deyishadi. Uvaymir jigar-jigariga yopishgan g'amini chuqur bir nafas ila tashqariga chiqarib tashlaganday horg'on ko'zlarini ko'tardi. Atrofdagi narsalar uning ko'ziga har xil sharpalar bo'lib ko'rinardi. Ovozi ham shu holatiga yarasha tolg'in. O'zing o'yla, Osim, xotinini begona erkak bilan zino ustida ko'rib qolgan er nima qiladi? Osimning peshonasiga ter tepchidi. Chunki Uvaymirning xotini uning yaqin qarindoshi edi. Uvaymir gapida davom etdi. U odamni o'ldirsa, jazo o'laroq o'zi ham o'ldiriladi. Birovga aytsa, juda yomon gap aytgan bo'ladi. Xotiniga tuhmat qilgan sharafsiz bir odam holiga tushadi. Aksincha, o'zi jazoga tortiladi. Aytmagan taqdirda juda og'ir bir yuk ostida ezilib qolaveradi. Nomusi toptalgan odamligini aytolmasdan uyat ichida yashaydi. Uvaymir ichini qurt kabi kemirayotgan dardining shunchasini anglatib, hamda bir necha chuqur nafas ila jigarlarini bo'shatib olgach, niyatini ochdi. Sendan iltimos, ey Osim, Rasulullohga bu ahvolni tushuntir, nima tavsiya qilsalar, mening nomimdan bilib kel, dedi. Suhbat shu yerda bitdi, ammo dard bitmadi. Endi Osimning ko'nglini ham ayni otash
boshqa tomondan qoplab oldi. Qo'lidan kelganida ku Vaymerga tasalli berar, ko'nglini oladigan bir ikki jumla aytar edi. Lekin hozir Osim o'zi uyatli holga tushib qoldi. Chunki Vaymerning xotini haqidagi har qanday gap-so'z o'zining singlisi haqida so'zlanganday yuragini ezar, holini parishon qilar edi. Endi u "Menga nima?" deb yelka uchirib ham qo'yolmasdi. Bir chekkasi o'ziga tegib ketadigan bu masalaga aralashmaslik ham unga og'ir edi. Koshki Uaymerni hech ko'rmasa yoxud holini so'ramasa edi. Endi esa u tutsa bo'ladigan boshqa yo'l yo'q. Nochor Rasul muhtaram janobimizni izlab ketdi, topdi. U zot sharif sallallohu alayhi vasallam do'stlari davrasida o'tirgan ekanlar. Uaymerning savolini hamma eshitadigan ovozda so'radi. So'radi, ammo javob ololmadi. Janobimizning yuzlari xafaliklarini bildiruvchi hol bilan chulg'angan edi. Do'stlaridan birovining boshiga bunday holning tushishi ham voqea ko'pchilik oldida aytilishi ham odamni xafa qiladigan ish edi. Janobimiz bu savol ortidagi voqeani ham sezib turar va bunaqa savolni kulib turib tinglay olmas edilar. Osim bu yerdan yuragi ezilgan bir alfozda ketdi. Payg'ambarlarning eng buyugini xafa qiladigan savolni kelib-kelib u berib o'tiribdi ya. Uaymerni topib koyi boshladi. Boshimni g'avg'oga qo'yding. Payg'ambarimizning jonlarini siqadigan savolni so'rattirding dedi. Uaymer boshini g'alati-g'alati salladi. Hayxot, boshi g'avg'oga qolgan menman-ku demoqchi bo'lardi. Endi o'zim borib so'rayman. Ey Osim, bu ishning oxiri kelishi lozim axir. Ertasi kun Uaymer Xotamul Anbiyo janobimizning huzurlariga chiqdi. Boshiga tushgan dardni o'zi anglatdi. Hilol ibn Umayya ancha qari odam edi. Bir kuni shom o'tib atrofni qorong'ulik bosganidan keyin juda xorib charchab keldi. Uyiga yaqinlashganida ichkaridan g'oyat nash'ali, ammo bu yoqda yurakni alamga botiradigan ovozlar eshitildi. Sevishganlargina shunaqa ovozda gaplashishar edi. Shartta eshikni ochdi va ostonada qotdi. Xotini bilan Sharik ibn Sahma ismli bir erkak u ko'rishni hech istamagan bir holatda yotishar edi. Shundoq ham juda charchab turgan Hilolning tizzalari birdan bo'shashdi. Turgan joyiga cho'ka boshladi. Shu bo'yi tongga yaqin hushiga qaytdi. Hushiga qaytishi barobarida tungi voqea xususida bir qarorga ham keldi. Kim nima desa desin, Rasululloh huzurlariga boradi, ahvolni arz etadi. Hilol masjidga kirganida Payg'ambarlar sarvari sallallohu alayhi vasallam sahobalari bilan birga allaqachon u yerda o'tirgan edilar. Lekin Hilolning ko'ziga hozir janobimizdan boshqa hech kim ko'rinmasdi. Ey Allohning payg'ambari, bugun kechasi uyimga kech qaytdim. Xotinimni begona erkak bilan tutib oldim. Zino qilishayotgan ekan. Bu odam Sharik ibn Sahma edi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yuzlari o'zgardi. Boshqacha rang oldi. Ozorlanganlari shundoqqina bilinib turardi. Masjid ahli sal oldinroq Sa'd ibn Uboda bilan payg'ambarimiz oralarida kechgan suhbatni eshitishgan edi. Endi Hilolning atrofida to'planishdi. Ba'zilari uni tinchlantirishga harakat qilishsa, boshqalari "Bu gapni guvoh keltirmasdan bekor ayting" deyishar edi. Hilol so'zga aralashdi. "Men yolg'on gapirmayapman" dedi. "O'zimning xotinimga tuhmat qilish niyatim yo'q. Ulug' Mavlo men haqimda bir hukmni albatta tushirishiga ishonaman." So'ngra payg'ambarimizning huzurlariga bordi. "Ey Allohning payg'ambari, gaplarim sizni ranjitganini ko'rib turibman, ammo Alloh bilib turibdi. Men to'g'ri gapni aytayapman" dedi. Shunda janobimiz unga
Yo bu sözlerine dair 4 nəfər guvoh olup gelesen ve ortaya taşlayan davoyini ispatlaysan yo senga tuhmatçılık aybin üçün cazo tatbiq qilaman dediler. Ey Allah'ın peygamberi, bir odam begona erkakni xotinining üstüde görse bunga dalil axtaradı mı? O'ng so'lga chopib guvoh izlab o'tiradi mı? Sizni haq payg'ambar o'laroq yuborgan Allohga qasam ichaman, men yolg'on gapirmayapman. Yana Alloh taolo meni yo'liqqan bu holatdan qutqaradigan bir chora tushirishiga ham ishonaman. Sa'd ibn Uboda, Uaymir va Hilol ibn Umayya taraflaridan o'rtaga tashlangan bu e'tirozlarining haqli ekanini payg'ambar janobimiz eng kamida ularchalik bilib turibdilar. Ammo o'zlari o'z boshlaricha ish qiladigan erkin odam emasdilar. Eng birlamchi navbatda Alloh taolo tushirgan oyatlarni yetkazish va bayon etish. Undan keyin odamlar orasida bu oyatlarni hukmlarini amalga kiritish majburiyatida edilar. Bunday bir mavzuda o'zidan chiqarib hukm bergandan ko'ra kelish ehtimoli juda kuchli bo'lgan oyatlarni kutish albatta to'g'riroq bo'lardi. Masalan, may ichuvchi ichimlikning yomonligini hech bir kishi Rasululloh alayhissalomchalik bilmasdi. Ayni chog'da Alloh tushirajak hukmlarni sabr bilan kutdilar. Masalani ulug' mavloning o'zi hal etishini orzu qildilar. Hilol bilan kechayotgan gap-so'z hali bitib ulgurmasidan janobimiz birdan jim bo'lib qoldilar. Holatlarida vahiy alomatlari ko'rila boshladi. Muborak peshonalariga ter tepchidi, nafaslari tezlashdi. Og'ir yuk ostida ezilayotganga o'xshash holga tushdilar. Kelayotgan bu oyatlar Hilol bilan aloqador bo'lishi g'oyat ehtimolli edi. Jabroil amin alayhissalom Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning qalblariga Allohning vahiylarini naqshlab qaytarkan payg'ambarlar imomining muborak peshonalari terga botgan, vujudlari jiqqa xol bo'lgan edi. Ey Hilol, suyunchilar bo'lsin. Alloh taolo bu ishda senga bir kenglik, bir chora yubordi dedilar. Qari Hilolni hayajon bosdi. Men buni Parvardigorimdan kutayotgan edim, ey Allohning payg'ambari deya oldi xolos. Borib aytinglar, xotini kelsin. Darhol odam yuborildi. Xotin keldi. Rasul muhtaram sallallohu alayhi vasallam Hilol undan shikoyat qilayotganini aytdilar va xossatan shu mavzuda tushirilgan oyatlarni o'qiy boshladilar. O'zlaridan boshqa guvohlari bo'lmagani holda o'z xotinlarini buzuq deb badnom qiladigan erlarning har biri o'zini shak shubhasiz rostgo'ylardan deb Alloh nomiga 4 marotaba guvohlik berishi vojibdir. U erning 5-inchisi guvohligi esa agar yolg'onchilardan bo'lsa, ustiga Allohning la'nati tushishini so'rashidir. Undan, ya'ni ayoldan azob jazoni u ya'ni eri shak shubhasiz yolg'onchilardan deb Alloh nomiga 4 marta guvohlik berishi daf qilur. U ayolning 5-inchi guvohligi esa agar eri rostgo'ylardan bo'lsa, o'zining ustiga Allohning g'azabi tushishini so'rashidir. Nur surasi 6-9 oyatlar. Er-xotin bu oyatlarni boshlari egik holda tinglashdi. So'ngra payg'ambar janobimiz ularga murojaat qildilar. Ikkingizdan biringiz mutlaq yolg'on gapiryapsizlar. Buni Alloh bilib turibdi. O'zaro la'natlash boshlanmasidan avval tavba qilinglar va oxirat azobi dunyo azobidan ko'ra qattiqroq ekanini bilinglar dedilar. Sayyidul Anbiyo sallallohu alayhi va sallam janobimizning haqli va ularning foydasiga qolgan o'g'itlari ikkaloviga ham ta'sir etmadi. Ular hamon o'z da'volarida qattiq turib olishgan edi. Oldin Hilol so'zladi.
Ey Allohning payg'ambari, vallohi men so'zimda rostgo'yman dedi. Xotini uning so'zini rad etdi. Yolg'on aytyapti dedi. U holda bir-birlaringni la'natlaysizlar dedilar. Hazrat payg'ambarimiz ashobi kiromning hayajoni kuchayib borardi. Hayotlarida ilk bor shunaqa hodisaga yo'liqishgan edi. Qasam ichish avval Hilolga taklif etildi. Hilol tiz cho'kdi. Xotinim zino qildi. Sözümning to'g'riligiga Allohni guvoh qilaman dedi. Va bu shaklda alohida alohida 4 marta qasamini takrorladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam to'xta dedilar. Qo'llarini Hilolning og'zini yopganday qilib ishora qildilar. Ey Hilol, Allohdan qo'rq, chunki dunyo azobi oxirat azobidan yengilroqdir. Hozir aytadigan la'nat, agar yolg'on aytayotgan bo'lsang, boshingga u azobni keltiradi. Yana senga keladigan har balo Allohning seni la'natlashidan ko'ra yomon emasligini ham esingda tut dedilar. So'ngra da'vosidan voz kechish yoki davom etishni o'ylab ko'rish uchun uni bir ozga erkin qo'ydilar. Saldan keyin Hilol qaytib keldi. Qasam ichaman, ulug' Mavlo menga azob bermaydi. Axir tuhmat jazosidan ham meni uning o'zi qutqardi-ku dedi. So'ngra la'natlashmaning oxirini bunday tugatdi. Agar xotinimning zino qilgani xususida yolg'on so'zlayotgan bo'lsam, menga Allohning la'nati bo'lsin. Hilol ishini bitirdi. Endi navbat xotiniga keldi. Men zino qilganim yo'q. Erim yolg'on so'zlayotganiga Allohning o'zi guvoh dedi u. Vaziyat bora-bora tahlikali tus olardi. Bir xotin ham zino qilgan, ham zino qilmagan bo'lishi mumkin emas. Bunaqa nozik masalada, bunaqa davrada g'oyat talabchan, g'oyat diqqatli bo'lish lozim. Chunki bu la'natlashmaga hakamlik qilayotgan zot Allohning eng oxirgi va eng buyuk payg'ambari. Bu hodisaga guvohlar insoniyat uchun yuborilgan eng yaxshi ummat. Bu joy Masjidi Haramdan keyin makonlarning eng muborakı. Bu masjidda o'qilgan namozning qadri boshqa masjidlarga o'qilgan namozdan ortiq ekani. Bu yerda qilingan hatto ayb ham boshqa masjidlarda qilingan xatolardan yomonroq bo'lishi ma'lum. Buning ustiga bunday shartlar ostida yo'l qo'yilgan xato Allohni o'rtaga qo'yib inkor etilmoqda. Xotin iffatini saqlagan bo'lsa, er tuhmat qilayotgan bo'ladi. Aks holda xotinning zino etgani isbotlanadi. Har ikkisining ham xayoliga kelmagan bu vaziyatga ko'ra ikkisidan biri aybdordir. Ammo o'q yoydan chiqqan izi ko'zdan yo'qolib bo'lgan edi. Xotini ikkinchi qasamini ham ichdi. Allohni guvoh qilaman, men zino qilmadim. Erimning da'vosini yolg'on deb qasam ichaman dedi. 3-chi, 4-chi qasamlar ham aytilgach, Rasul akram janobimiz uni ham to'xtatdilar. Hilolga aytgan gaplarini unga ham eslatdilar. Allohdan qo'rq, chunki dunyoning azobi oxirat azobidan yengildir. Ikkalangizdan biringiz mutlaqo yolg'onchi ekaningizni Alloh bilib turibdi. Agar yolg'on gapirayotgan bo'lsang, sen chaqirayotgan g'azab u azobni boshingga keltiradi. Yana shuni yaxshi bil. Boshingga keladigan har musibat bu g'azabdan ko'ra yengil bo'ladi. Dedilar. Xotin bir muddat taraddudlanib turdi. Qasamidan qaytish yoki davom etish orasida qiynalib qoldi. Atrofdagilar uni 5-chi qasamni ichishdan voz kechsa kerak deb gumon qilishdi. Ammo xotin qavmimning nomiga dog' tushirmayman dedi va 5-chi marta agar u to'g'ri gapirayotgan bo'lsa, Allohning g'azabi ustimga bo'lsin deb qasam ichdi. Katta gunoh ishlangan 100% aniq bo'lgan da'voga Alloh taolo guvoh qilib ko'rsatilgan edi. Payg'ambar janobimiz har ikki taraf ham so'zidan va da'vosidan qaytmaganidan keyin o'rtadagi nikoh bog'ini uzdilar. Shu tariqa ular bir-birlaridan ajralishdi.
Şartı va farqi eridan taloq olgan boshqa xotinlar kabi bir muddat saqlanib, idda o'tirish va nafaqalanish haqqi bunda bo'lmaydi. Agar bu xotin tug'sa, bola otasi nomi bilan chaqirilmaydi, ya'ni hilolning o'g'li sifatida qabul etilmaydi. Ammo xotin haqida ham zino qildi so'zi qo'llanilmaydi ham. Kim bu so'zni qo'llasa, tuhmat qilganning jazosi tayinlanadi. Hilol so'z istadi. Ey Allohning payg'ambari, uylanayotganimda men unga faloncha molni mahr qilib bergan edim dedi. Ya'ni bergan molimni qaytarib olishga haqqim bormi? Demoqchi edi u. Rasululloh janobimiz rad ettilar. Senga mol qaytarilmaydi. Agar sen to'g'ri da'vo qilayotgan bo'lsang, ololmaysan. Chunki hozirga qadar sening xotining edi. Agar unga tuhmat qilgan bo'lsang, bu taqdirda molni olishing hech mumkin emas dedilar. Hilol bilan xotini masjiddan bir-biriga begona odamlar kabi chiqishdi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam janobimiz yonlaridagilarga o'girildilar. Qaranglar, agar sariq sochli, kichik ko'zli, nozik oyoqli tug'sa, Hilol ibn Umayyaning o'g'li bo'ladi. Agar ko'zlari surmali, bo'g'inlari etli, oyoqlari yo'g'on bola tursa, u Sharik ibn Sahmadan tug'ilgan bo'ladi dedilar. Kelajakda bu xotin tuqqan bola ikkinchi ta'rifga to'g'ri keladi va payg'ambar janobimiz bu xotin haqida agar Allohning kitobida dunyo azobini qoldirish hukmi bo'lmasaydi, bu xotinning boplab jazosini berardim dedilar. Ya'ni o'zaro la'natlashma yo'li tutilganida ikkisidan biri da'vosidan qaytmasa, ularga jazo belgilab bo'lmasdi. Janobimizning bu gapni aytishlari xotinning bu bolaga zino yo'li bilan homila bo'lganiga keskin qanoat keltirganlarini ko'rsatar edi. Hilol keksa odam edi. Xotiniga ish bo'ladigan erlik vazifalarini o'rniga qo'ya oladigan yoshda emasdi. Uning bu holi xotinini g'ayri mashru yo'ldan ehtiyojini qondirish chorasiga yetaklagan edi. Xotinlik ehtiyoji ortgani sayin Allohdan qo'rquvi ozaygan va oxiri Sharik ibn Sahma bilan don olishgan. Hatto undan homila ham orttirib olgan edi. Hilol bilan xotini voqeasidan bir yoki ikki kun o'tgan edi. Dastlab Osim orqali so'rattirgan masala yuzasidan bu dafa Uaymir o'zi keldi. Ahvolni o'zi tushuntirdi. Natijada ularga ham la'natlashma tadbiri qo'llandi. Ammo bu ikkisi ham xuddi Hilol bilan xotiniga o'xshab oxirgacha so'zlarida turib olishdi. Avvalgidek Rasul akram sallallohu alayhi vasallam janobimiz tavsiyalar bergan bo'lsalar ham natija o'zgarmadi. La'natlashma yo'li bilan o'zaro qasamlar ichilganidan so'ng Uaymir: "Ey Allohning payg'ambari, bu xotinni nikohimda olib qolsam, u haqda yomon iddaoda bo'lgan bo'laman. Shuning uchun o'rtamizdagi nikoh bog'ini buzaman" dedi. Shu tariqa Uaymir oilasi ham shu hafta ichida bir-birlaridan ajralishdi. Bir shoirning o'limi. Mashhur shoir Umayya ibn Saltning o'lgani to'g'risida xabar keldi. Umayya esli xushli odam edi. Voqealar ustida tafakkur qila oladigan va ularga baho bera oladigan salohiyatli shoir edi. Xalq butlarga topinib yurgan, payg'ambarlik ovozi hali eshitilmagan paytlari ham to'g'ri yo'l butlarga topinish yo'li emasligini sezgan, Alloh bitta degan ishonchga ega kishi edi. Lekin yaqinda bir insonga payg'ambarlik vazifasi berilajagini har xil safarlar chog'i ko'rishgan din odamlaridan eshita berib, bu sharaf toji mening boshimga qo'nsa kerak degan
umidga aldanib qolgan edi. Bir kuni Abdulmuttalibning nabirasi Muhammad ibn Abdullohga payg'ambarlik va elchilik eshigi ochilganini eshitib ko'pirdi, o'zini bosa olmay qoldi. Janobi Mavloga bo'lgan sevgi va bog'liqlik tuyg'ulari o'rnini kin va hasad tuyg'ulari to'ldirdi. Holbuki u bir zamonlar dini tuyg'u va tushunchalarni ifodalovchi go'zal she'rlar aytgan edi. Uning o'lgani to'g'risidagi xabar Madinaga kelgan kunlari bo'lsa kerak. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam o'zlari bilan bir ulovga mingashib yo'lga chiqqan Sharitdan Umayya ibn Saltning she'rlaridan yodingda qolgani bormi deb so'rab qoldilar. Ha deb javob qildi Sharit va ushbu she'rni o'qidi. To tirik ekanman Allohga hamd etishdan va shukr va ta'zimda bo'lishdan ayrilmam. Yana bilasanmi? Ha ey Allohning payg'ambari, u yana bunday degan. U Alloh hukm qiluvchilarning eng hukm qiluvchisidir. Ha, undan ustun bir iloh bor va na undan ustun bir iloh bor va na unga teng kela oladigan bir ma'bud. So'ngra Sharit payg'ambar janobimizning yana bilasanmi degan savollari va istaklariga qarab ushbu baytlarni o'qidi. Ey inson, yomonlikdan uzoq tur. Allohdan hech narsani yashira olmaysan. Allohga o'rtoq keltirishdan saqlan. Chunki to'g'ri yo'l ochiqdir. Ey Allohim, sen mening molikimsan, umidim sendadir. Sendan boshqa sig'inishga loyiq bir zotni tanimayman. Mana shular aql idroki borlarga alomatlardir. Ey Parvardigoro, Yunusni baliqning qornidan bir necha kun kuttirgandan keyin lutf va karamingla qutqargan sensan. Sening otingni muqaddas bilaman va gunohlarimning kechirilishini tilayman. Ey qullarning egasi, meni ehsoningga va rahmatingga erishtir va bolalarimga saodat ber. O'qilgan baytlarning soni 100ga bordi. Hammasini jim eshitib borgan janobimiz sallallohu alayhi va sallam oxirida musulmon bo'lishiga oz qolgan ekan dedilar. Boshqa bir rivoyatda esa she'rlarida iymon bor, ammo qalbi iymon keltirmagan deganlari bildiriladi. Umayya Allohning azamati unga o'zining bog'liqligi to'g'risida samimiy bo'lmaganini ochiqcha ko'rsatdi. Payg'ambarlik unga berilganida bu tuyg'ular yana chiroyli shakllarda davom etajak edi. Kutgan natijaga erishmaganidan keyin qalbi kufr va inkorga to'lib toshdi. Bundan bu yog'iga janobi mavloga bog'liqlik ifodalari bilan bezangan she'rlarni aytishni to'xtatdi. Fursat topdi deguncha Rasululloh janobimizni nishonga olgan she'rlar ayta boshladi. Odamlar oxirgi marta uni Badrda ko'rishgan edi. Bir safardan qaytishda yo'li Badrdan o'tgan Umayya o'shanda Quraysh ulug'larining jasadlarini to'ldirgan Kalit chuqurligi tepasida to'xtagan, ular uchun ko'z yoshlar to'kkan, she'rlar aytgan. Agar Muhammad to'g'ri yo'lda bo'lganida edi, yaqinlarini o'ldirmasdi degan. Qaytib borgach qolgan umrini o'tkazish uchun Toifga chekindi. Aslida Umayyaning bitta qutulish yo'li bor edi. Tuyasining boshini Madinaga burish, ilgarilari qo'llab kelgan aqlini ishlatib payg'ambarlar sultoni sallallohu alayhi vasallam janobimizning huzurlarida tavba qilib iymon kalimalarini aytish va abadiy saodat tojini kiyish. Ammo yuragini har tomondan o'rab olgan kin va hasad tuyg'ulari unga bu fursatni bermadi. Toif yo'lini tutdi. Toifdan keyin
uning boradigan ikkinchi joyi qilmishlarining jazosi sifatida chekadigan azob yurti do'zax bo'lajak. Darhaqiqat Umayya botil tuyg'u va inonchidan ayrilmagan holda qora tuproqqa kirdi. Hikmatli qabila. Azd qabilasi ahli Madinadan borgan da'vatchining so'zlari bilan iymonga kirgan edi. Allohning rasulini shaxsan ko'rgilari keldi. Shu niyatda 7 kishilik bir guruh bir kuni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam janobimizning huzurlariga kelishdi. Salom berishdi. Janobimizning ularning salomiga javob berar ekanlar, musofirlarning qiliq va qiyofalaridan, gap so'zlaridan mamnun bo'ldilar. Sizlar qaysi dindansizlar deb so'radilar. Biz mu'minlarmiz deb javob qilishdi ular. Javob yoqimli edi. Janobimiz kulimsiradilar. Har narsaning bir haqiqati bo'ladi. Dinlaringizning va iymonlaringizning haqiqati nima? 15 xususiyatimiz bor. Ulardan 5 tasini siz yuborgan elchi bizga yetkazdi. Biz ularga iymon keltirdik va buyurgan yana 5 tasiga biz amal qilyapmiz. Yana johiliyat davrida bizga o'tgan 5 ta narsa bor. Agar bularni yoqtirmasangiz, tark etishimiz qiyin emas. Elchilarim, sizlarni ishonishga buyurgan 5 narsa nima? Allohga, farishtalariga, kitoblariga, payg'ambarlariga va o'lgandan so'ng qayta tirilishga ishonishdir. Qilishga buyurilgan 5 narsa nima? Allohdan boshqa hech bir iloh yo'q deb iqror bo'lishga, namozni durust qilishga, zakot berishga, Ramazon ro'zasini tutishga va yo'lga qodirlarimizga haj qilish buyurdi bizni. Xo'p, mayli. Johiliyat davrida ergashtirib kelgan 5 narsalaringiz nima? Kenglik va mulkulik paytida shukr, balo va ofat, musibat vaqtida sabr, qazoga rozi bo'lish, dushman bilan yuzma-yuz kelganda qochmasdan sabot ko'rsatish va dushman boshiga kelgan musibatga sevinmaslik. Bu so'zlarni eshitib Rasululloh janobimiz, bu odamlar hikmat topgan odamlar ekan, o'zlari qayerda bo'lishsa ham payg'ambar tarbiyasida yetishgan desa bo'ladigan holga kelishibdi deb marhamat qildilar. So'ngra so'zlarini bunday davom ettirdilar. Men ham sizlarga yana 5 narsani qo'shay. Hammasi 20 xususiyat bo'lsin. Agar sizlar haqiqatan shunaqa odam bo'lsalaring, yemaydiganlaringni qo'shib yig'manglar. Ichida o'tirmaydigan uyni qurishga urinmanglar. Ertaga ayrilajagingiz narsalar bilan musobaqalashishga chiqmanglar. Huzuriga to'planib arz etiladiganingiz Allohni sevinglar. Boradiganingiz va abadiy qolajagingiz odamga, olamga hozirlik ko'ringiz. Azd qabilasi vakillari Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning bu tavsiyalarini zehnlariga muhrlab vatanlariga qaytishdi. Islomning ilk haj amiri. Haj amri tushdi. Yo'lga qodir insonlar ulug' baytni ziyorat va haj qilishlari Allohning bir haqqi sifatida bildirildi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hajning farz qilinganini bildiruvchi oyatni minbarda o'qiganlaridan keyin, "Ey insonlar, Alloh sizlarga hajni farz qildi. Shunday ekan, haj qilinglar" deb xitob etdilar. Bir kishi o'rnidan turdi. "Har yili haj qilamizmi, ey Allohning payg'ambari?" deb so'radi. Bu kishi Aqro ibn Xobis edi. Rasululloh janobimiz javob qilmadilar. Aqro savolini takrorladi. "Har yili haj qilamizmi?" Bu gal ham indamadilar. Aqro esa savolga javob berilmayotganida bir hikmat bo'lishi mumkinligini o'ylab ko'rmasdi. Natijada
Aynı savolunu üçüncü mertte soradı. Şimdi Cenabımız sallallahu aleyhi ve sellem arkanın düşüncesizliğinden kuyungan bir ohangda dediler. Eğer ha deganımda her yıl haç kılıç vacip bölerdi. Sizlerin ise bunga güçlerin yetmezdi. Sizlerden avvalgilerini köp ve beyhude savol soruşları ve neticede peygamberlerine ters iş kılıçları öldürgen. Men sizlerini öz hollaringizga koyup berganim müddetçe meni ham öz holimga koyinglar. Yani meni özüm izohlab bermagunimcha menden qo'shimcha ma'lumot kutmanglar. Keyinroq bu mavzuda mu'minlarga bir amr keldi. Ey iymon keltirganlar, Alloh sizlarga kechib yuborgan, ochilganida sizlarga xush kelmaydigan narsalar haqida so'ramanglar. Qur'on oyatlari nozil bo'layotganida u narsalar haqida so'rasangiz, sizlarga ochib beriladi, ya'ni zimmangizga yuklanadi. Holbuki Alloh u narsalarni yuklab u narsalarni kechib yuborgan edi. Alloh kechiruvchi va halimdir. U narsalar haqida sizlardan oldingi qavm so'ragan edi. So'ngra esa u narsalarni inkor qiluvchilarga aylandilar. Maide surasi 101-102 oyatlar. Rasulullah sallallohu alayhi va sallamdan huda behuda savollar so'ralishi taqiqlanmasidan ilgari janobimiz minbar daliklarida ba'zilar mening otam kim deb ham so'ragan, boshqalari mening otam qayerda deb ham so'rayvergan va bunaqa o'rinsiz savollar bilan janobimizni toliqtirib tashlashardi. Oxirida Hazrat Umar roziyallohu anhu oraga kirib savolni beruvchilar nomidan uzr tilashi bilan masala uzil kesil hal etilgan edi. Bundan bu yog'iga endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlari tushuntirmagunlaricha u kishidan biron bir izoh talab qilinmaydigan bo'ldi. Haj mavsumi yaqinlashib kelar, qizg'in hozirliklar borar edi. Ba'zi mu'minlar Xotamul Anbiyo janobimizning haj qilish niyatlari bormi yo'qmi ekanligini aniqlamasdan bir qarorga kelgilari yo'q edi. Nihoyat kutilgan kun keldi. Janobimiz Hazrat Abu Bakrni haj amiri qilib tayinladilar. U kishiga odamlarga islomni 5 asosidan biri bo'lgan haj ibodatining qanday bajarilishini o'rgatish hamda haj ibodati ado etilayotgan paytda nizom va intizomni ta'minlash vazifasi yuklandi. Janobimizning bu yil haj qilmasliklari ma'lum bo'ldi. Shunday qilib, Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhu islom tarixida ilk haj amiri bo'lishdek sharafga ega bo'ldi. Xuddi kelajakda Rasul akram alayhissalomning ilk xalifalari bo'lajagi kabi. Islom tarixining ilk hajini ado etish orzuyi va amali ila 300 kishidan iborat iymon jamoasi hozirlandi. Bu borada janobi payg'ambarimiz Hazrati Umar roziyallohu anhuni bir chekkaga tortdilar. Men uchun ham duo qil, qardoshim, dedilar. Bu muborak so'z Hazrati Umarning ruhini allaqanday yoqimli hislarga yo'g'dirib yubordi. Payg'ambarlar imomi unga qardoshim deb murojaat qilishlari va undan duo istashlari yillar davomida unutilmaydigan aziz bir xotira o'laroq qolajak edi. Zulqa'da oyi oxirlarida yo'lga chiqildi. Ular Madinani tark etishdi-yu Jabroil amin alayhissalom yangi oyatlar keltirdi. Janobimiz bu oyatlarni Tavba surasining boshiga yozdirdilar. Bu oyatlarda endi mushriklar g'oliblik qo'lidan chiqarishga hatto raqib o'laro ham e'tiborga olinmay qo'yishgan edi. Ularga buyurilgan ishni qilishga majbur bo'lgan mag'lublar sifatida qaralayotgan edi. Dunyoda
bor mushrik zotiga ochiqcha maydon o'qildi. Ey mushriklar, urush harom qilingan 4 oy ichida yerda sayohat qilib yuraveringlar va bilinglarki, sizlar Allohni ojiz qilguvchi emassizlar. Albatta, Alloh kofirlarni rasvo qilguvchidir. Tavba surasi 2-ikkinchi oyat deyiladi. Bu 4 oydan keyin hali ham iymondan qochib yurganlar duch kelgan joylarda oyoqlanib o'ldirishga o'tilajagi shu oyatlar bilan bildirildi. Omonlik tilaganga omonlik beriladigan bo'ldi. Oldin unga Allohning dini chiroyli qilib tushuntiriladi. Qulog'iga Alloh so'zi kirishi ta'minlanadi. Keyin tinch xotirjam yashaydigan joyiga eltib o'z holiga qo'yiladi. Agar kufr yuborganlar tavba qilsa, namozini o'qisa, zakot berishga rozi bo'lsa, unda ular bezovta qilinmaydi. Mu'minlar itoat etayotgan hukmlarga ular ham tobe bo'ladi. Xullas, mu'minlarning birodarlariga aylanadi. Ilgari Masjid-i Haram yonida qilingan kelishuvda belgilangan vaqtgacha eski hollarda qolaverishadi. Ular bu bitimni buzishmasa, mu'minlar ham buzishmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrati Ali roziyallohu anhuni chaqirdilar. Tez Makkaga borishini, u yerda odamlarga Tavba surasini o'qib berishini, ayniqsa 4 narsani e'lon etishni buyurdilar. Qavsa laqabli tuyalariga mindirdilar. Hazrat Ali Makkaga yo'l tutdi. Bu paytda hajga ketayotganlar urush deb ataladigan joyga yetib kelishgan. Bu degani Makkaga yetildi degani edi. Dam berilib sahobalar tin olib o'tirishganida Hazrat Abu Bakr bir tuyaning pishqirganini eshitdi, o'rnidan turdi. Bu odatdagi bir tuyaning ovozi emasdi. Ehtimol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam janobimiz bu yil Makkani mushriklar ham tavof qilishlarini, oralarida qip-yalang'och tavof etuvchilar ham bo'lishini hisobga olib hajga niyat qilmaganlarini aytib yuborgandirlar. Abu Bakr roziyallohu anhu hayolidan bu o'y o'tar o'tmas kelayotgan odamning Hazrati Ali ekanini ko'rdi. Sizga salom bo'lsin ey Abu Bakr. Sizga ham salom bo'lsin ey Ali. Hazrat Ali roziyallohu anhu qasvani cho'ktirdi va yerga tushdi. Xush kelibsiz ey Ali. Amir bo'lib keldingizmi yo ma'mur bo'libmi? Amir emasman, ma'murman. Xalq Arofatda to'planganida ularga payg'ambarimizning 4 amrlarini yetkazaman. Vazifam shundan iborat. Hazrat Abu Bakr ko'rsatgan bu nazokat atrofidagilarga eski bir xotirani eslatdi. Bir paytlar Amr ibn Os bilan Abu Ubayda orasida xuddi shunaqa hol yuz bergan, ammo unda Amr amirlikni bermaslik borasida qat'iy va qattiq turishi ochiq ko'rsatgan edi. Yo'lchilik davom ettirildi va Makkaga yetildi. Tarviya Arofatdan oldingi kuni Abu Bakr bir suhbat qurdi va mu'minlarga haj vazifalarini tushuntirdi. Minoga boriladi va u yerdan Arofatga chiqiladi. Uzoq yillardan beri haj mavsumida qurayshliklar Arofatga chiqishmagan. Har gal Muzdalifadan orqaga qaytib yuborishar edi. Bunga sabab o'zlarini boshqalardan ustun tutishlari, bizga shunchasi yetadi deyishlari edi. Hazrat Abu Bakr shubhasiz janobi payg'ambarimizning topshiriqlari bilan albatta ularni bu odatlarini o'rtadan ko'tarib tashladi. Va qurayshliklar bo'lsin, bo'lmasin, hammani Arofatga borishga buyurdi. Bir kunini Minoda kechirgan Abu Bakr ertasi bomdod namozidan keyin Arofatga yo'naldi. Musulmon bo'lgan va bo'lmaganlar bilan birga hajning ilk farzi bu yerda ado etildi. Bu farz Arafa kuni Arofat degan sahroda
Az mı köp mü bir müddet duruşu idi. Peşin vaxtı kirganidan atrofini qurşagan odamlarga yana bir suhbat qurdi. Endigi haj vazifalarini tushuntirdi. Yonida nur yuzli, quyuq soqolli, kuchli, quvvatli Ali o'tirardi. Sözlarini bitirgach unga o'girildi. Qani ey Ali, marhamat, Allohning rasuli sizga yuklagan vazifani ado eting dedi. Hazrati Ali o'rnidan turdi. Haj karvoni Madinadan chiqqanidan keyin Tavba surasi tushganini gapirdi. Bismillohni aytib surani o'qidi. So'ngra dedi: "Ey insonlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ushbu 4 amrni bu yerda sizlarga yetkazishimni buyurdilar. Bu yildan keyin hech bir mushrik Baytullohni tavof qilmaydi. Bu yildan keyin Kaaba yalong'ich holda tavof etilmaydi. Hech bir kofir jannatga kirmaydi. Rasululloh janobimiz bilan bitimlashganlar bitim muddatini oxirigacha tinchlikda bo'ladigan, boshqalarga esa 4 oy muddat beradilar. Beriladi." Shunday qilib Hazrati Ali Xotamul Anbiyo janobimizning vazifalarini bajardi. Uning har bir so'zini orqadan turgan mu'minlar baland ovozda takrorlashar, uzoqroqqa turganlarga yetkazishar edi. O'sha kuni Abu Hurayra roziyallohu anhu tomog'i bug'ilib qolguncha baqirib Hazrati Aliga yordamchi bo'ldi. Bu e'lon mu'minlarning yuzlariga shodlik alomatlarini baxsh etdi. Aftlari burishgan, burunlari osilgan odamlar ham bor edi. Ular bu yildan keyin o'zlariga haj qilish imkoni qolmaganini anglagan mushriklar edi. Esayotgan eski shamol emasdi. Endi maydonga chiqib, qani tuyoqlaringni shiqqillatib qolinglarchi, bu yerdan tavof qilamiz. Sizlar kim bo'libsizlar? Xohlagan paytimizda tavof qilamiz. Hech narsa bizni to'solmaydi deyish jasorati hech kimda yo'q edi. Hazrati Abu Bakr buyurdi. Azondan keyin iqomat aytilib, peshin namozi o'qildi. Takror iqomatdan keyin Abu Bakr asr namozini ham o'qib berdi va to shomgacha kutdi. Kun botgach tuyasiga mindi. Muzdalifa sari yo'l boshladi. U yerda shom bilan futonni bir azon va ikki iqomat bilan o'qib berdi. Tonggacha shu yerda turildi. Bomdod namozidan keyin Minoga qarab yo'lga chiqildi. Minoda yana bir suhbat qurdi va yana haj vazifalarini tushuntirdi. Hazrati Ali ham yana vazifasini ado etdi. Shaytonga tosh otishlar va qurbonliklar ham hammasi Rasululloh alayhi salam o'rgatganlaridek qilib bajarildi. Navbat Ka'bani tavof etishga keldi. Bu yerda odam ko'p, mu'minlar ham, mu'min bo'lmaganlar ham aralash edi. Ustlarida ihrom matolari borlarining yonida qip-yalang'och tavof etuvchilar ham bor edi. Har kim o'zi bilganicha muborak bayt atrofida aylanardi. Gunohlari to'kilajagi umidi ila duo qilardi. Bitta farqi, bu yil o'tgan yildagi kabi Ka'ba atrofi butlar bilan qurshalmagan bitta ham but yo'q edi. Tavofdan keyin takror Minoga qaytildi. U yerda 2 yo 3 kun turgach yana Makkaga kelib vidolashuv tavofi qilinajak va qaytish boshlanajak edi. Hazrati Abu Bakr o'ziga yuklatilgan vazifani mukammal shaklda ado etib, oxirida qaytish amrini berdi. Allohning uyini so'nggi marta tavof qilgan mu'minlar Allohning rasuliga qovushish ishtiyoqida Madina yo'lini tutishdi. Hazrati Umar roziyallohu anhu Madinadan chiqishida "Qardoshim meni ham duo qil" degan payg'ambar janobiga mo'l-mo'l duolar qilish huzuri va baxti og'ushida edi. Bu yo'lchilik chog'i xuddi Xotamul Anbiyo sollallohu alayhi vasallam bilan doimo birga bo'lgandek, haj ibodatini ham u zot bilan birga bo'lgandek edi.
Xatoni o'nglaydigan sajda. Bir marta payg'ambar janobimiz peshin namozini o'qib berdilar, so'ng o'rinlaridan turdilar. Masjidning qibla tarafidagi bir ustunga suyangandek oyoqda turdilar. Nimadandir asabiylashayotgandek holda edilar. Bir narsa qilmoqchimilar yoki xayollarida nimalardir rejalayaptilarmi bilib bo'lmasdi. Shoshilib turganlar masjiddan chiqib ketishdi. Qolganlardan biri: "Ey Allohning payg'ambari, unutdingizmi? Adashdingizmi? Yo namoz qisqardimi?" deb so'radi. Janobimiz sallallohu alayhi vasallam Zulyadayn laqabli bu kishiga qayrildilar. "Unutmadim, qisqargani ham yo'q," deb javob qildilar. Zulyadayn fikrida qat'iy edi. O'ziga ishonch bilan: "Bu ikkisidan biri bo'ldi, ey Allohning payg'ambari," dedi. Payg'ambar janobimiz masjidga turganlarga qarab, "Zulyadayning gapi to'g'rimi?" deb so'radilar. "Ha," deyishdi ular va holni tushuntirishdi. Payg'ambar janobimiz takror joylariga qaytdilar, namozga turdilar. Qoldirgan 2 rakatni o'qib berdilar. Salom bergandan keyin 2 sajda qildilar. Takror o'tirdilar va salom berdilar. Shundan keyin orqalarida namoz o'qiganlarga o'girildilar. "Agar namozda biror o'zgarish bo'lsa, sizlarga bildirardim. Hech eslaringdan chiqmasin. Men ham bir insonman. Sizlar qanday unutsalaring, men ham shunday unuta olaman. Unutgan zahotim sizlar menga eslatinglar. Qay birlaringiz namozini necha rakat o'qiganini unutib shubhaga tushsa, to'g'risini xayolida eslab ko'rsin. Namozini shunga ko'ra tamomlasin. Namozining oxirida 2 sajda qilsin," deb marhamat qildilar. Shu voqeadan e'tiboran esdan chiqarish yo adashish sababidan qilinadigan bu sajdaning oti sahv sajdasi, xatoni o'nglaydigan sajda yoki xato sajdasi deb tanildi. Bu narsa ashobi kirom u kungacha ko'rmagan, bilmagan narsa edi. Allohning hikmat to'la taqdiri rasulini 4 rakat o'rniga 2 rakat o'qitishdek bir adashuvga boshladi va kelajakda umri bo'yi juda ko'p marta adashadigan mu'minlarga bunday holda nima qilishlari lozimligini bu yo'l bilan tushuntirdi. Axir bunaqa hodisa bo'lmay turib, janobimiz xato sajdasini tushuntirganlarida zehnlaridan bu darajada joy olarmidi? Bir karvon kelayotir. Qahatchilik hukm surgan kunlardan biri juma. Rasululloh janobimiz minbardan xitob qilayotirlar. Shu dam tashqaridan childirma bilan do'mbiraning saslari eshitildi. Masjiddagilar g'imirlab qolishdi. Quloqlar dingraydi. Nima bo'lyapti ekin? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimizning xutbada aytayotgan so'zlariga bog'liqlik bir oz kamaydi. Bu orada jarchining baland ovozi yangrab ichkaridagilarga ham ancha-muncha ta'sir etdi. Dihya ibn Xalifaning tijorat karvoni keldi deb e'lon qilardi u. Ehtimol Dihyaning karvoni qahatchilik ta'sirida ko'tarilib ketgan narx navoni hovuridan tushirib qo'yar. U joy bu joydan bir ikkitalari o'rinlaridan turib ketishdi. Ulardan ketidan yana bir necha kishi qalqdi. Masjidni tark etishdi. Ish bu bilan bitmadi. Xuddi mol tekinga tarqatiladigandek ortga qolganlar ilk turganlarning oldiga o'tib olishdi. Rasululloh janobimiz xutbalarini to'xtatmadilar, ammo masjid anchagina bo'shab qolgan edi. Soni bir qarashda bilinadigan darajada oz odam qolgan edi. Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhu atrofiga bir ko'z yugurtirdi. Faqat 12 erkak va bitta xotin xutbani eshitib o'tirishardi. O'zidan tashqari Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali, Talha, Abu Ubayda, Zubayr, Sa'd, Abdurrahmon, Said va Bilol edilar. Alloh hammalaridan rozi bo'lsin. Bilolni istisno qilganlar
Qolgan 10 kishi ashara mubashara bashorat qilingan 10 kishi nomi ostida to'plangan va tirikligida jannat bilan mujdalangan insonlar edi. Ba'zi rivoyatlarda Abdulloh ibn Mas'ud bilan Ammor ham bo'lganlari aytiladi. Agar bu ikki muborak zot u yerda bo'lgan bo'lsa, unda narigilardan ikkitasi bo'lmasligi lozim. Yoki sonlari 12 emas, 14 bo'lishi kerak. Xutbani tinglagan bir xotinning ismi afsuski tarixda qolmagan. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam janobimiz xutbani tamomladilar. Minbardan tushib juma namozini o'qib berdilar. Chiqib ketganlar namozga yetib kelishdimi yo yo'qmi? Bu xususda biror bilgiga ega emasmiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu holga baho berar ekanlar, jonim qo'lida bo'lgan Allohga qasam, masjidda hech biringiz qolmay, ularga qo'shilib, hammangiz tashqariga chiqib ketganingizda vodiy sizlar uchun otashga to'lar edi dedilar. Juma namoziga aloqali tushirgan oyatlarida ulug' mavlo ham bu holga baho berdi. Ey iymon keltirganlar, qachon juma kunidagi namozga azon chaqirilsa, darhol Allohning zikriga shoshilinglar va savdo sotiqni tark qilinglar. Agar biladigan bo'lsalaring, mana shu, ya'ni Allohning zikriga juma namozini o'qishga shoshilish o'zlaringiz uchun yaxshiroqdir. Endi qachon namoz ado qilingach, yerga tarqalib Allohning fazli marhamatidan rizq istayveringlar. Allohni ko'p yod etinglar. Shunda najot topasizlar. Ey Muhammad, qachon ular biron tijoratni yoki o'yin kulguni ko'rib qolishsa, o'sha tomonga tarqalib ketib, sizni minbarda tik turgan holingizda tark qilurlar. Ayting, Alloh huzuridagi narsa iymon va yaxshi amallari uchun beriladigan mukofotlar o'yin kulgudan ham, tijoratdan ham yaxshiroqdir. Alloh rizq beruvchilarning yaxshisidir. Juma surasi 9-11 oyatlar. Ixtiyorsiz holda bir onda yuz bergan bu ish ashobi kiromdan juda ko'plari uchun alamli bir xotira bo'lib qolajak. Qachon esga tushsa, tavba va istig'forga zo'rlayajak edi.